Shayxontohur tumani Nurafshon ko'chasida joylashgan yangi obyektimizni 10 sotixli hovli. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli mijozlar, Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Binolarimizni, bu binoimizni oldi tarafda bir qavatli binolarimiz bilan umumiy maydoni 1200 kvadrat. 10 sotixli hovli, qulay tarafi bemalol bo'lib xarid qilsangiz bo'ladi. Ya'ni 5 sotix alohida, 5 sotix alohida sotib olsangiz bo'ladi. Hozir men sizlarga kiraverishidan boshlab video obzorimizni qilib beraman. Bu yerda ko'rayotganingizdek, zilonni zonamiz joylashgan, katta navesi tagida bu yerda darvozaxonamiz bemalol 4 ta, 5 ta mashina sig'adi. Lekin undan tashqari o'zi uyimizni tupik ko'chada joylashgan, bemalol eshigimizni tagiga ham 5 ta, 6 ta mashina qo'ysa bo'ladi. Uzun darvozaxona bemalol oldi tarafimizga ham mashina qo'ysa bo'ladi. Uyimizdan shunday Nurafshon ko'chaga chiqadigan eshiklarimiz ham bor. Kiraverish faqatno bitta darvozamiz. Kirishimiz bilan o'ng qo'limizda katta zalimiz joylashgan. Bu yerda keyin shunday zalimizning yonida bu yerda obshiy sanuzel va bu yozgi oshxona uchun joylari tashab ketilgan va shu yerdan shundan Nurafshon ko'chaga chiqib ketiladi. Keyin bu yerda podvalimizga tushirishimiz bir qavatli binoimizning yonida oshxonasi joylashgan, qishki oshxonasi ko'rayotganingizdek, keyin o'rtada bitta zal joylashgan va zalimizdan bu tarafimizda bitta spalnaga, bu tarafimizdan yana bitta spalnamizga o'tiladi. Ya'ni bu uyimizda bemalol 2 ta oila yashasa bo'ladigan sharoiti bor. Endi hozir men sizlarga asosiy binoimizni planirovkasini ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Asosiy binoimizga oshxonamiz tarafga ham bemalol kirsa bo'ladi. Keyin o'rtada vhodnoy eshigimiz bu yon tarafimizda yana bitta xonamizga ko'cha tarafdan kirsa bo'ladi. Hozir asosiy kirishimizdan kirib, men sizlarga planirovkamizni tanishtirib o'taman. Qani bismillah rahmon rahim. Kirishimiz bilan shundoq o'ng qo'limizda ko'rayotganingizdek, mana shunaqa katta xolimiz joylashgan. Ya'ni bu xolimizni ikkita zonaga bemalol bo'lib qo'ysa bo'ladi. Bir yo mana divanli zona, bir yo tarafimizda stol zona qilsa bo'ladi. Bemalol sharoiti bor. Keyin binoga kirishimiz bilan shundoq to'g'rimizda zalimiz joylashgan. Katta zalimiz joylashgan, ko'rayotganingizdek. Mebellarimizga moslab turib, pardalarimizni ham ko'rayotganingizdek moslab olishgan. Juda chiroyli chiqqan, hammamizga nasib qilsa, albatta remont qanaqa chiqqanini fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Bu ikkinchi qavatga chiqurishimiz, podvalga tushurishimiz, bu yerda ota-onalar uchun mo'ljallangan spalnamiz bor, ya'ni o'zini ichida sanuzel bilan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu ikki qavatli binoimizni ichidagi oshxonamiz. Oshxonamizda ham bemalol ovqat tayyorlab, shunday yonida ovqatlanib o'tiradigan sharoiti bor. Ko'cha tarafdan ham kirsa bo'ladi, keyin bu yerda o'zini mana domofonlari ham o'rnatilgan. Keyin shunday xolimizdan keyingi xonalarimizga o'tiladi. Bu yerda birinchi qavatimiz uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu kirganimizda mana o'ng qo'limizda bolalar uchun dars qiladigan xona. Ko'cha tarafdan ham alohida kirsa bo'ladi, lekin bu xonani kutubxona qilib ishlatishyapti. Mana ko'rayotganingizdek, ya'ni kimgadir agar spalni kerak bo'lsa, bemalol spalni sifatida ham foydalansangiz bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu birinchi qavatimizdagi 4-chi xonamiz. Katta spalni. Bu spalnamizni oynalari orqa hovlimizga qaragan ko'rayotganingizdek, mana shunaqa orqa hovlimiz bor va bu spalnamizni bo'lsa, ichida o'zini sanuzeli joylashgan. Ya'ni birinchi
qavatimizni o'zida 3 ta mana mana shunaqa spalnamiz, ya'ni mana men hozir ko'rsatgan xonamizni spalni hisoblasak 3 ta spalni, bitta hol, bitta katta zal va bitta oshxonamiz joylashgan bo'ladi. Endi hozir men sizlarga ikkinchi qavatimizni ko'rsatib o'taman. Shunda ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan katta holimiz zal qo'yilgan, ko'rayotganingizdek. Mebellari bilan juda chiroyli turibdi. Ko'rayotganingizdek, o'zini ranglariga, abo'ylarni rangiga, mebellarimizni, abo'ylarimizga moslab, pardalarimizni, pardalarimizga moslab, gilamlarimizni juda chiroyli qilingan. Hovlimizni shundoq ko'cha tarafga qaragan balkoni bor. Ko'rayotganingizdek, katta balkon va mana shundoq Nurafshon ko'cha yo'lli yuzda joylashgan. Mana yo'lli yuzda avtoritetga yetmasdan mana shu servislarimizni qatorida yo'lli yuzda joylashgan bu hovlimiz. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan chap qo'limizda ota-onalar uchun mo'ljallangan spalni. Bu spalnamizni o'zining ichida katta sanuzel va mana mana shundan katta garderobning xonasiga kiriladi. Keyin ikkinchi qavatga chiqqanimizda o'ng qo'limizda bolalar uchun bu spalnamiz. Kimgadir agar ikkinchi qavatda ham oshxona kerak bo'ladigan bo'lsa, bu yerda o'zining sharoitlari tashlab ketilgan. Ko'rayotganingizdek, issiq suv, sovuq suv, slip hamma narsasi tashlab ketilgan. Keyin holimizdan yana bitta spalnamizga o'tiladi. Bu spalnamizni bolalar uchun o'zini yonida mana sanuzel vannasi bilan shunda mana bu spalnamizni o'zi. Uyimizni tegi to'liq podval, ya'ni jilloy qilib qilingan. Hozir endi men sizlarga podvalimizni ko'rsatib o'taman. Podvalimizga shunda tushishimiz bilan o'ng qo'limizda uyimizni isitish tizimi joylashgan xonamiz bu yerda kotelni. Keyin shunda tushganimizda xonaga bo'linmagan ko'rayotganingizdek katta zona. Bu yerda bitta katta xonamiz bor. Bu kabinet sifatida hozir foydalanilyapti. Hamma tarafda oynalarimiz bor, ya'ni yorug'li tushadi, havo aylanadi, bemalol bu yerda sport zal, kinoteatr qilib foydalansangiz bo'ladi. Sotilyapti, biz reklama qilib berdik, reklama asosida joyi egalaridan 10 sotix 1200 kvadratli bino, mashhur telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, bemalol telefon qilib to'liq ma'lumotni joyiga egalaridan olasiz. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.